Assalomu alaykum, azizlarim. Staten Island 10306 zip kodda bugun yana bitta quvonchli kun. Mart oyining 5 closingi, 5 vatandoshimizga mana kalit topshiramiz, xudo xohlasa. 86 yil qurilgan uy ekan, 2800 square foot. Kvadraturasi juda ham katta, 18 fitga 52 fit. 3 ta bedroom, 3,5 ta vannasi bor. Temur aka, tabriklaymiz. Rahmat, kattakon. Uy muborak bo'lsin. Rahmat. Bu uyda особый tomonlardan bittasi, yonida side unit ham bor. Xohlasa mother in law unit deydi. Birovga ijaraga berish mumkin yo qarindoshlarga ham berish mumkin. Rahmat kattakon sizlarga, judayam manga oson bo'ldi bu uyimizni olishga. Protsentlarini yaxshi qilib chiqarib berdingiz va chiroyli sovg'alar uchun rahmat. Hammasi haqiqiy ekan. Bu biza uyimizga yetishdik, inshaalloh. Ha, kelinglar, mana bu kishi yordam beradilar. Agarki buxgalteriya xizmatlar kerak bo'lsa, Va- kelinglar. Mana gap yo'q. Yordam beramiz. Mana buxgalter ham bitta.